Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videomizda juda ham xushxor, mazali bo'lgan koreyski kimchi tayyorlashni sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Buni tayyorlanish uslubi juda ham oson. Sizlar ham tayyorlab ko'ringlar, sizlarga ham yoqadi. Bizga kerakli bo'lgan mahsulotlar: bir dona koreyski karamni oldim. Bu 3 kilo chiqdi bir donasi. Men juda ham maydalab tashlamayman. 4 yoki 5 bo'lakka bo'lib olsangiz bo'ladi bitta karamni. Tayyor bo'lgandan keyin bo'laklarga bo'lib dasturxonga tortsangiz bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bitta karamni 5 bo'lakka bo'lib oldim. Bizga qaynatilgan va sovutilgan 3 litr suv kerak bo'ladi. Qaynatilgan suv bilan karamimizni so'litsa yaxshi chiqmaydi. Albatta sovutilgan bo'lishi shart. Endi esa 4 osh qoshiq tuzimizni suvga solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Aralashtirib oldik. Karamlarimizni bir idishga solib, ustidan tayyorlangan suvimizni quyamiz. Tuzli suvimizni quygandan keyin karamni ustidan tarelka bostirib va 3 litrli bankaga suv to'ldirdim. Og'zini yopib, karamni ustidan 2 kunga bostirib qo'yamiz. 2 kundan keyin karamlarimiz ozroq so'lib tayyor bo'ladi va bu tuzli karamlarimizni sovuq suvda yuvib olishimiz kerak bo'ladi. Yaxshilab karamlarimizni sovuq suvda yuvib olganimizdan keyin men qizil bolgarski bilan qalampirni mesorovkadan o'tkazib zabirovay tayyorladim. Endi esa maydalangan chesnoklarimizni sepib, tayyor zabirovayimizni karamlarimizni oralariga yaxshilab surtib chiqishimiz kerak bo'ladi. Qo'lingizga perchatka kiyib surtishingiz kerak bo'ladi, chunki qo'lni achishtiradi qalampirlar. Yoki salafan kiysangiz ham bo'ladi. Hamma joyiga bir xilda qilib, chiroyli qilib surtib chiqamiz. Va tayyorlab olgan karamizni ustiga yana tarelka bostirib, 3 litrli bankaga suv to'ldirib, og'zini yopib, yana 2 kunga olib qo'yamiz. Va 2 kundan keyin tayyor bo'ladi. Bemalol iste'mol qilishlaringiz mumkin. 3 litrli bankaga joylashtirib, xolodilnikka qo'yib, har kun oz-ozdan iste'mol qilish mumkin. Juda ham mazali bo'ldi. Sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. O'ylaymanki, sizlarga ozgina bo'lsam foydam tegadi. Sizlarga foydam tekkandan xursandman. Videomiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi videoda ko'rishguncha, hammaga xayr, sog' bo'linglar.